aprel kuni Zafarobod tuman axborot kutubxona markazi, Zafarobod tuman hokimligi, Ma'naviyat ma'rifat markazi, Barkamol avlod bolalar maktabi, Xalq ta'limi bo'limiga qarashli maktablar bilan hamkorlikda O'zbekiston kitobxonlar yurti 5-Respublika kitobxonlik haftaligi tadbirining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirni tuman yoshlar bilan ishlash bo'yicha hokim o'rinbosari Jamshid Suyarov ochib berdi. Tadbirda axborot kutubxona markazi tomonidan yangi badiiy adabiyotlardan kitoblar ko'rgazmasi va kitob yarmarkalari tashkil qilindi. Haftalik davomida o'quvchilar tomonidan tashkil qilingan turli sahna ko'rinishlar hamda she'rxonlik, qiziqarli kuy-qo'shiqlar hamda raqslar ijro etildi. Kutubxona bo'ylab sayohatlar tashkil